Hozir chiqqan immigrantlar uchun shoshilinch xabar. Videoda oxirigacha ko'rsangiz, men sizga tushuntirib o'taman. Telefonda, WhatsAppda gaplashishda jicha xushchoqroq bo'lasiz. Buni davlat o'z nazoratiga olgan, lekin zapslarni eshitib turishlik uchun xususan TikTokda, Instagramda, YouTube tarmoqlarida har xil videolarni joylab, har xil yolg'on ma'lumotlarni berayotgan inostranniy fuqarolar uchun 5 yildan 35 yilgacha deport hamda qanchadir miqdorda jarima belgilangan. Bunga sabab qilib Rossiya fuqarolari panikaga tushib boshqa davlatlarga chiqib ketayotganligi ko'rsatilgan. Mobilizatsiya inostranniy fuqarolarga hech qanaqa aloqador joyi yo'q. Agar inostranniy rossiyski pasport olganiga 10 yil bo'lmagan bo'lsa yoki olganiga 10 yil bo'lib ne savrishini letni farzandlari bo'lgan bo'lsa ularga ham hech qanaqa aloqador joyi yo'q. Bemalol xotirjam ishingizni qilishingiz mumkin. Bu narsaga yaxshisi oralashilmaganingiz ma'qul. Videoda maksimal darajada ko'proq insonga yuborib qo'yamiz. Hammalaringga rahmat, e'tibor uchun.